bilan qo'latib ko'nglimni sindirdilar, sochimda oq sanadim, umrimni sindirdilar. Xayollarga berilib, Majnun tolda egilib, har qadamda yiqildim, turishga bermadilar. Tangrim qo'lla yigitni nazaringdan qoldirma. Hamma ish qila olaman. Yo'q demang, iltimos ishga oling. Ishsiz qiynalib qoldim. Bo'ldi yaxshi qiz. Sizni ishga olish muammo emas. Kotibaga uchrashsangiz, nima hujjatlar kerakligini aytadi. Ertadan ishga chiqsangiz bo'ladi. Voy, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qodir, assalomu alaykum. O'rtoq. Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Tezroq gapir, ishlarim bor. Haligi o'rtoq bilasan, to'yim bo'lyapti. Shunga pul kerak. Ishga olsang degandim. Do'stim, hozir bizda umuman ish o'rni yo'q. Lekin bo'p qolsa, albatta senga birinchi xabar beraman, xo'pmi? Kechirasan, ishlarim bor edi, xo'p? Keyinroq kelgin. Bo'pti, gaplashamiz. Ay ona charchadim, onajon yig'ladim. Egri yo'lga boshladi, yo'limdan qayirdilar, choq qazib ham to'ymadi, oyog'im tayirdilar, shanim ko'kka ko'tarib, orim ko'kka ko'tarib, g'arib ko'nglim og'irdirib, sekin yerga urdilar. Tangrim qo'lla yigitni nazaringdan qoldirma, nomard kimsalarga hech yigit ko'nglim qoldirma. G'ururini baland qil, yerga qulab ketmasin, omadini ber yigitni, qalbi nurga to'lmasin. Sezmadilar sevar edim, ay ona, hammani do'st bilar edim. Voy ona, kurashsa jon berar edim. Ay ona charchadim, onajon yig'ladim. Sezmadilar sevar edim, ay ona, hammani do'st bilar edim. Voy ona, kurashsa jon berar edim. Ay ona charchadim, onajon yig'ladim.